amalimni meni o'zimdan boshqa hech kim qila olmas ekan. Amalim bilan mashg'ul bo'ldim. Keyingisi, o'lim to'satdan kelishini bildim va kelishidan oldin amalga harakatga kirishdim. To'rtinchisi, Alloh azza va jalladan berkin olmasligimni bildim. Shunga yarasha ish tutdim. Ishonaring birodar. To'rt qator so'z. Agar shu aytilgan to'rtta narsaga amal qila olsa, kishini dunyosi-yu oxirati mustaqim bo'lib qoladi. Qalbi xotirjam bo'ladi, nafsi oromab qoladi. Krizis deydi. Ming xil narsa bor, siz qilaman desiz o'ylab. To'g'rimi? Shablon berilyapti, hayotga qarab hisob ko'ringlar-da. Haqiqatan musulmon odamni xotirjam qoladigan uni puli bo'lmaydi. Uni mansabi bo'lmaydi. Robbisiga bo'lgan tavakkuli, Robbisiga bo'lgan iymoni bo'ladi. Birodarlar, Allohga tavakkul qilishlik bu ulug' aqida, tavhidni asosi birodarlar. Bu aqida tavhidni boshida turadi. Kim buzsa tavakkulni, demak tavhidni buzgan bo'ladi.